Bu uyi sizlar videosida ko'rgan. Bu uyi biz adashmasam, o'tgan yili kuzda ko'rsatgandim sizlarga. U paytda remont qilishyotgandi bolalar. Mana hozirgi kunda 5-6 oydan beri kirib yashab, uyi полностью fayzga to'ldirib, farzandlarga, ota-onaga, hammani yiqqandan keyin mana Jamshid akamni uyini, xudo xohlasa, съёмка siga keldik. Участок i necha sotix, aka? Участок Sizda kattaroq. Да, maniki 8 sotix, общий olganimda 8 sotix edi. Keyin qismanini, endi qismini, 2 sotixini ukamga berdim. Uyi kvadraturasi? Общий 210. 110 dan. Да, 110 dan, 220, 110 dan. Nechta xona? 5 tada. Ko'rsatasiz endi. Mayli, kelinglar. Bu mana прихожка, kirganimizda, kirganda shu ну, usti boshlarni yechayotgan mayda birinchi прихожка. Bu mehmonxona. Bu чисто mehmonlarni kutib, o'tirib, чисто televizor ko'rib, dam olib, Круто. O'tirayotgan joy. Лестница ga joy tashlagan kishilar. Manikida buncha katta пространство yo'q uchun maniki yomon torda лестница m. Bunday и резкий подъем. Lekin лестница вообще, mana shu kim ko'rgan bo'lsa, ma'qulda лестница. Farzandlarni xonasi, bu dars qilayotgan joy mana. Polvonlarniki. Ha, bu katta o'g'lim, bu yerda kichkina o'g'lim. Зайди, Димон, зайди. Shkaf. Shkaflari, darsliklari Endi turadi. Bolaga nima kerak? Birinchi очередь da yotadigan joyi, Yotadigan joyi, dars dars qiladigan joyi qilayotgan, o'qiyotgan joyi. и invoshi, да. Ota onamniki, qizchamniki. Oh, кровать. Потому что qizcham, Зайди. qizcham ota onam yotmaydi. Shunga Endi u sizniki emas, ota onaniki. Да. Shunday, shunday. Доченька. Обязательно yonlarida bo'lishi kerak. Manda ham Yasmina shunday. Я уже маленькая. Manda ham была. shunday. Bu qizcham. O'zi. А Bu здесь? sizniki divancha. Здесь hoji? Это maniki bu. Ты здесь, bag'da. Bizga самый скромный nima bo'lsa bo'ldi. Условия. Ha, yot, uxlasam bo'ldi. Bizga Да. yotganga tamom, bizga uxlashga Siz joy kerak. pastda zalda qolsangiz ham kerak. Televizor ko'rib, boylar bo'lsa. Ha, qolib ketamiz. O'sha bir o'g'lim ikkovini futbol bo'lsa, qolib ketamiz.